Salam aleykum, əziz balacanlar, ata-analar. Mənim ismim Nurdan Rəhim Cənnəmi. Samarqand tuman 32-ci məktəbəki təlim təşkilatı musiqi rəhbərimi. Bugün sizlər bilan ötədigən məşğulatımız musiqi çalğıları bilan tanıştırış. Birinci musiqi əsbabımız bu dairə. Dairə milli çalğılar sırasigə kiradi. Dairə zərbli çalğılar sırasigə həm kiradi. Dairəni azaldan ötəlubalarımız faydalanıb gelişgən. Kelinlər birgəlikdə onun musiqasını dinləyimiz. Musiqasını dinləb olduq, bolajonlar. Keyingi musiqa asbobimiz bu dutor. Dutor milli torli çalğılar sırasiga kiradi. Dutorning musiqasını kelinglar birgalikda tinglaymiz. Keyingi musiqa asbobimiz bu karnay. Karnay to'y marosimlarida, hashamlarida barchamiz ko'rganmiz. Kelinglar birgalikda uning musiqasini tinglaymiz. Musiqasini tinglab bo'ldik, bolajonlar. Keyingi musiqa asbobimiz bu nay. Nay damli cholg'ular sirasiga kiradi. Albatta, damli cholg'ular puflab chalinishini oldingi mashg'ulotlarimizda bilamiz, o'tganmiz. Kelinglar birgalikda musiqasini tinglaymiz. Musiqasini tinglab bo'ldik, bolajonlar. Keyingi musiqa asbobimiz bu Yevropa cholg'ular sirasiga kiradigan shaqildoq hamda tarelka. Tarelka baraban bilan birgalikda ishlatiladi. Ko'pchilik hollarda, konsertlarda, televizorlarda barchamiz ko'rganmiz. Shaqildoqni esa har doimgi mashg'ulotimizda foydalanganmiz. Ovozini hammamiz eshitganmiz, bilamiz. Keyingi musiqa asbobimiz bu metalofon. Metalofonni barchamiz bilamiz, buning ham shaqildoq bilan birgalikda o'tgan mashg'ulotlarimizda foydalanganmiz. Kelinglar birgalikda musiqasini eslab olamiz. Keyingi musiqa asbobimiz ham Yevropa musiqa cholg'ulari sirasiga kiradigan zarbli cholg'u. Baraban. Baraban chetdagi mana bu tayoqchalar bilan zarb bilan urilganda musiqa ohanglari hosil bo'ladi. Kelinglar birgalikda musiqasini tinglab ko'raylik. Musiqasini tinglab bo'ldik, bolajonlar. Aminmanki, bugungi mashg'ulotimiz sizlarga manzur bo'ldi. Uyda ota-onangizga bu ishlarda yordam bering. Darslarni o'z vaqtida qiling. Uyda qoling.